Lablar al dar, muhabbat ki ishon turishga undar. Nima o'zi muhabbat, baxtmi yoki rasolat? Qani kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim sezib bugun xiyonatingni, ko'zlarim de bugün yollar yine. Sen aman bugün gittin benden son gibi. Siz aman sensiz yaşayış bulmaydın son. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, buni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, buni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. O'tdong minglab azoblar chekib o'tdun, badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa alo deya javob, nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmi? Tunni kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim. Shundaki faqat men senga o'xshab kecholmadim. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, buni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, buni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi.